Alo bolam, nimaga bunaqa yig'layverasan? Bolam, boylik bilan farzandi erta-kecha yo'q-ku. Oilaga tushuntirgan. Bolam endi 1,5 yil bo'ldi-ku to'yilaga. Mani qo'limda bo'lsa bir kunda homilador qilib qo'ymasmidim bolam. Olib bormagan joyim qolmadi-ku. Ha? Hamma so'rayapti oyijondan ham. Bo'ldi bolam, siqilmagin, xo'p? Siqilma. Nimaga haydab yuboradilar uyga? Yo'q. Yo'q oyijon, bo'ladi deb turgin. Duo qiling mani oyijon deb turgin san ham bolam. Duodaman. Adila ham men ham duodaman bolam. Siqilmagin, albatta bo'ladi xudo xolisa. Axir doktorlar sani tug'adi dedi-ku. Alloh qo'lidagi ish-ku, bizani qo'limizda bo'lganda qaniydi? Mayli, siqilma bolam, siqilmagin. Bo'pti. Siqilma bolam, yig'lama. Alloh berguvchi, yig'lama. Voy, odamlar nega unaqa ekan-a? Qizingni bo'yida bo'ldimi, keliningni bo'yida bo'ldimi deb nimaga so'rayverisharkan-a? Bu qanchalik og'ir botishini bilishmasmikin?